Saviyasizlarcha fontan yoniga borib 70-75 bir narsa deb baqirib turgan bir paytda meni e'tiborimni tortgan narsa mana shu raqamlar ostidagi suralar bo'ldi. Va 70 va 75-suralarni birinchi oyatlari meni hayratdan lol qoldirdi. Bu tasodif emas bu. Yo tasodif yoki bir Alloh tomonidan qandaydir signal. Fikrlaringizni kommentariyada yozib qoldirasiz. Xullas, 70-sura birinchi oyati: Sa'ala sa'ilun bi'azabin waqi'. Ma'nosi, qiyomat kuniga ishonmaydiganlar Rasulullohdan qiyomat haqida o'zi u bo'ladimi yo bo'lmaydimi deb mana shunday ohangda so'radi. Shu mazmundagi oyat. Va 75-sura birinchi oyati: La uqsimu biyawmil qiyamah. Qiyomat kuni bilan qasam ichaman. Mana bu ikkala raqam ostidagi oyatlar.